Merhaba do'stlar, sizlar bilan man o'sha Hoji Minecraft. Biza bugun do'stimizni kanalini obraz qilamiz. Просто ularni kanalini topish kerak. Nimani bo'lishi kerak. Xo'p, o'rtoqlar, hozir obunalarga kiramiz. Xo'p, bunday qilib. Xo'p, shu yerda bo'lishi kerak. Mana, o'rtoqlar, Tony Uz kanalini tashrif, mana, Tony Uz. Xullas, shuning kanalida "Boy va kambag'al" va nimadirlar o'yini bor. Xullas, nimadirlar o'ynaydi. Yaxshi bola. Iltimos, o'rtoqlar, shu o'rtog'imizni kanallariga albatta obuna bo'lib, videolarga layk bosib qo'ysanglar, sizlardan hech nima ketmaydi va narsalarni maza qilib ko'rib olishinglar mumkin. Mana, hozirgina ko'rib o'tiruvdim. U do'stimiz ham mani, xo'p, nima desa bo'ladi, maniyam kanalimni obraz qilib berganlar. Ulargayam rahmat, u do'stimizgayam. Xo'p, man qora ekan. Manga pushti rang yoqmaydi. Nima da buni. O'rtoqlar, mana, o'rtoqlar, bu short chop etilganidan buyon bir marta tomosha qilindi. Obunachilar judayam kam, o'rtoqlar. Shuning uchun shu kommentariyasiga kirib, shuni kirasizlarda. Xo'p, nima qoldirasizlar? Masalan, mana, любойcha tashlaverasizlar, o'rtoqlar. Sizlardan hech nima ketmaydi. Shuning uchun shu kanalga obuna bo'lib, videolarga layk bosinglar. Men sizlardan judayam katta mamnun bo'lardim, или sizlardan xursand bo'lardim. Xayr, o'rtoqlar, biz ham o'zimizni kanalga ham obuna bo'lib, videolarga layk bosib qo'yasizlar. Qani bo'lsa, let's go, video tugadi.